Yani 50 milyonga 280 ga tortadigan Opel sotilyapti. Yili 87-yil. 180 000 kilometr yurgan probega. Motori necha? 2 to'rmi buni? 3 mi? 2. 3 motor. 6 poshnlik. Gidravlika konditsioner narsasi bor buni. Nima deyapti? Benzinmi, metanmi? Benzin. Benzinda yuribdi. Kraska qanday? Yo. Kraska yeganmi? Yo'q. Petnolari bormi? Yo'q, petno yo'q. Toza. Ha. Petnolari bor, lekin qattiq katta kraskasi yo'q. Oltin soyda mashinasi ekan mana. Balonlari ham holati tuz, yangi turibdi, saka diska, o'zining zavodskoy diskasi. Aylantirib ko'ramiz, mana mokra asfalt mashina. Benzinda yuribdi mashina. 280 ga tortar ekan. Rasxodini ham ko'ra so'raymiz hozir. Salonni orqani bir ko'ray birinchi. Saloni super. Mana shpigasi, mana kinopkasi, oynani ko'taradigan. Hop. O'zining chiqoli koja, mana o'rtasi material, yonboshlari kojalik ekan. İçi kengine ekan anchagina. Ochilish yopilishlari yumshoq. Mana bu old ko'rinishi. Mana legrovchiklari bor. Sedenada sportivni sedenni. Bismillah. Hop. Bar bor. Undagi knopkalar bor ekan. Oynani bu yerdan ham legrovka qilar ekan. Richek, magnetofon, pioner. Saloni mana ko'rinishi. Mejigar pult o'rnatilgan. Mana tablosi ko'rinishi. Sal yoriqqa bo'lmayapti-da. Mana bu yoriqlik tushyapti, sal yaxshi ko'rinmayapti. Hozir rasxodini ham so'raymiz. Probega ham bor ekan. Yo'q. Mejigari bor ekan. Aka, buni rasxodi qanday bo'ladi? 15 ming. Yuziga? Yuziga 15 ming yeydi. 10 ta yeydi-a? Shaharga. Zo'rku. Rasxodi ham yaxshi ekan, normal. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo 40 deyapti. 40 million savdo bo'ldi, bermadingiz. Faqat naqd sotasiz-a? Naqdga sotiladi. Aka, buni qanday bir strashn ulari yo'q-a? Yo'q. Dokumentlari qanday bo'ladi? Dokumentlar hamma narsasi taqiq. Ha, hech qanaqa muammo bo'lmaydi dokumentlarga ham. 6 poshnlik Opel 284 ta. 280 ga tortadi. 204 ot kuchiga ega. 204 ot kuchiga ega. Bu mashinda agar sportiv mashina. Sportivni mashin Nexia'dan ko'ra 350 ga. Gulishtirgan. Gulishtiram, zo'ridan parlatadigandan qo'yilgan. Telefon nomerini ayting. 99lik 351 99 93 Buni faqat naqd sotasiz, variant bo'lmaydi. 40 ga bermadingiz, 50 ga aytayapsiz. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Bo'ldi.